56 000 halol пробег i, test monitorlar qo'ygan ekanlar. Короче, bu 20 ni diskachadan mazza qilib o'qib yurishga zo'r mashina. Captiva uchdi. Umuman bo'lmaydi deb aytishadi motorini. Yo'q, propan qo'ysangiz, вообще mazza qilib haydaysiz. 2013 Captiva 3 5S ham bu. 3 motorligimi? Motorlik, propani bor. Propani bor, ha? Gap yo'q. Toza, 56 yuribdi. 56 ming halol пробег i, краска top toza. Toza. Umuman, xudo xohlasa, texnik ish yo'q. Ishi yo'q. Qog'ozlari bor. Nechi pul so'rayapsiz endi? 13,5. 13,5. 12 ga nechi pul qo'shay, aka? Biz obunachilardan kelsa, xudo xohlasa, kanalga qo'yamiz, sotilib ketadi. 13 bo'lsa beramiz obunachilarga. Undan o'tib bermaysizmi? Qarab turibsiz, urishib berasizmi, qo'rqib turibman o'zi. Yo'q. 12,5 ga, 12,5 ga 100 qo'shdim, aka. Yo'q. Bir haftaga chiqadi. 12 8 bo'lsa mayli, qilib beramiz. Baraka, ya. Ha, Nomer ayting. 90 712 75 50. 90 712 75 50. 75 50, ha. Barakasini bersin.